assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga va yangi video kursimga xush kelibsizlar bu video kursimda sizlar bilan jangovni o'rganamiz mana shu o'rganish davomida biz bitta proyekt qilamiz mana shu proyekt orqali biz jangoz jangoda o'rganishda o'zimizni ko'nikmamizni oshirib boramiz bu kursimiz tugaganda qo'linglarda bitta e, Django bo'yicha bitta o'sha qilgan proyektlaring bo'ladi nasib qilsa xudo xohlasa ho'p e, bu yerda shu video kursimni rejalari bor bor yo'g'i hozircha ikkita rejani ko'rishlaring mumkin mana uh, mana bu birinchi darsniki и bu ikkinchi darsniki birinchi darsnikini ko'rasalaring bugun birinchi darsimiz bo'ladi kirish qismi kerakli templatelarni o'sha kerakli templayt bilan tanishish şey, uh, muhitni sozlash va o'sha muhitimizga jangoni o'rnatishni ko'rib chiqamiz bugungi darsimizni keyingi darslarimiz uh, jango haqida app nimaligi mtv haqida bo'ladi va post modelni yozamiz ну no, bularga yana qo'shimcha e, mana shu proyektimizni qilish davomida darslar qo'shilib boraveradi ya'ni rejalar qo'shilib boraveradi bunda sizlar bilan bugun birinchi darsni ko'rib chiqamiz bunda boshladik birinchi bo'lib ko'radigan narsamiz template bilan tanishuveka ya'ni biz mana shu jango darsimizda n jangoni o'rganish vaqtida qaysi templaytdan foydalanib shuni haqiqatda veb application holatiga olib chiqish ya'ni biz sizlar bilan hozir veb saytni ko'rsatadigan bo'lsam biz o'shani web application holatiga olib chiqamiz ho'p bu yerda mana menda bitta sayt bor personal blog sayt degani tamam. bu juda judayam sodda sayt hozir indeksni ochib ko'rsataman mana mana shu sayt bu saytda ko'rishlaring bor ko'rishlaring mumkin home qismi bor e home qismida bu yerda eng oxirgi marta qo'yilgan o'sha nimalar postlar undan keyin pastda doimiy qo'yib borilgan postlar postni vaqti titli shu post, post nima haqidaligi qisqacha undan keyin post rasmi hamda redmore degan tugma redmoreni bosadigan bo'lsak endi bizda hozir bu ishlamaydi bu veb sayt faqat html holatida shu nimaga olib kirib ketadi nima deydi postga olib kirib ketadi bu yerda sabskribe qilishimiz sabskribe qilish mumkin oddiy foydalanuvchi ya'ni siz bironta bo bir yangilik qo'yadigan bo'lsangiz shu yangilikdan boxabar bo'lish uchun va bo'ldi shu endi bu yerda about qismi bor about qismida o'zingiz haqingizda yozasiz uh, o'sha полностью o'zingiz haqigizda undan keyin misol uchun bu yerda o'sha mahoratlariz bo'ldi shu boshqa narsa yo'q endi kontakt qismi bor kontakt qismida siz bilan bog'lanish uchun misol uchun addres phone email yoki sizni emailingizga qanaqadir xat yubormoqchi bo'lsa e, mana shu orqali mana shu joy orqali kontakt qismi orqali yuborish mumkin endi pagesda ikkita narsa bor blok grid bor blok gre bossak yana sh hetga olib krib qo'yadi undan keyin blok detail degan qismi bor negadir mana bu narsa yaxshi ishlamayapti blok detail qismi degan narsa bor mayli e, bu hozir mana bu joydan ko'rishimiz mumkin single degan joyini ochsak bitta o'sha de blok detail haqida ma'lumot chiqarib beradi ya'ni o'sha read more degan tugmani bosganda de, um, blok haqida ko'proq ma'lumot chiqadi ya'ni blokna rasmi unda misol kommentariyalari bor blok haqida ko'proq matn chiqadi va mana bu joyda teglari chiqadi undan keyin shu blokga tegishli bo'lgan mana kommentariyalarni pastda ko'rishingiz mumkin и kommentariya qoldirish uchun mana o'zini alohida forumi ham bor endi mana bu joyga keladigan bo'lsak bu yerda shu umuman saytni egasini rasmi ism familiyasi shu odam haqida qisqacha ma'lumot undan keyin pastda tugmalar misol uchun sizni twitteringiz bo'lsa twitteringizni bog'lab qo'yishingiz mumkin facebook bo'lsa facebook, facebook linkedin yoki instagram bo'lsa shularni bog'lab qo'yishingiz mumkin endi de, harmi degani hozir bu yerda buni bossak ishlamaydi bitta bu buni bosa bosadigan bo'lsak kontakt qismiga otib borish kerak endi buni asosiy sahifada bosamiz asosiy sahifada bossak bu yerda ham ishlamaydi ekan ham degani o'sha de men bilan bog'lanishga to'g'ri keladi e, men bilan bog'lanish degan narsaga to'g'ri keladi o'sha foydalanuvchiga yana kontakt qismiga kabi mana bu joydan ma'lumot lb boramiz e, hop ну sizlar bilan xudo xohlasa shu jangoni o'rganish davomida mana shu saytni to'liq e, yozib chiqamiz ya'ni veb sayt bo'lsa buni veb application holatiga o'tkazamiz ho'p endi keyingi sizlar bilan ko'radigan narsamiz templayt bilan tanishdik endi olda, geyip, geyip, muhit haqida gaplashadigan bo'lsak muhit nima degan savol tug'iladi hozir sizlarga bitta rasm ko'rsataman biz o'zimizga bitta kichkina muhit qilib olishimiz kerak e, muhit degani bu bir karobkaga o'xshagan narsa karobkani ichida o'zimizga tegishli bo'lgan o'sha e, har xil kutubxonalar har xil frameworklar o'rnatiladi agar biz muhitsiz ishlaydigan bo'lsak aytaylik mana bizda bitta muhit bor bu muhit ya'ni e, muhit degani bu sizda bitta proyekt bor bitta proyekt jangoni uchinchi versiyasini qabul qilsa boshqa proyekt jangonni to'rtinchi versiyasini so'raydi endi bir vaqtni o'zida bitta muhitga ham uch ham to'rt versiyani o'rnatadigan bo'lsangiz sizda e, anglashmovchilik kelib chiqadi dasturni ishlash davomida dastur uchinchisidan foydalanaymi to'rinchisidan foydalanaymi degan narsaga to'g'ri kelib qoladi shuning uchun har bitta proyekt uchun alohida muhit ochib shu muhitda ishlagan maqsadga muvofiq bo'ladi chunki bitta alohida muhitdagi ma'lumotlar ya'ni bittasida flask bor bor boshqa har xil kutubxonalar bor u u yerda ishlatilgan kutubxonalar bu yerdagi ikkinchi muhitingizga o'tmaydi mana ko'rishlaring mumkin mana misol uchun proyekt birda flask to'qqizinchi versiyasi ishlatilgan bo'lsa bu bitta alohida muhitda turadi ikkinchi muhitda flask flask emas jangoni uchinchi versiyasi ishlatilgan bo'lsa bu alohida muhitda uchinchi misol uchun loyihada ya'ni uchinchi muhitda jangoni ikkiyu sakkiz versiyasi ishlatilgan bo'lsa bu alohida ya'ni bir biriga qo'shilib ketmaydi shu narsani muhit bizga hosil qilib beradi ho'p demak biz bu yerta muhit ochib olishimiz kerak bo'ladi endi muhit ochishdan oldin bitta papka ochib olishimiz kerak muhit ochishdan oldin bitta biz papka ochib olishimiz kerak buning uchun xohlasalarn terminaldan xohlasalaring new blok qilib turib mana bu yerga my blok yoki personal blok deb yozsak ham bo'laveradi ya'ni o'sha bizni blog saytligimizni bildirib turadi personal orasiga hiziqcha qo'ydim mana blog mana shu joyga biz o'zimizni loyihalarimizni yozib boramiz ho'p endi men ko'pincha piycharmda ishlar edim ammo picharm hammani kompyuterida ishlaydi deb o'ylamayman ko'pchiliklarni kompyuterlari ko'tara olmasligi mumkin shuning uchun visual studio kodda ishlaymiz endi muhit hosil qilib olamiz shu papkani ichiga kirib papkaga kirgandan keyin bu yerda biz terminalni ochib olishimiz kerak terminalki mana bu linduxlarda ter terminal deyiladi mana windowsda common pro yoki powershell u mm -mm, farqi yo'q endi windows o'n birda yaxshi narsasi bor mana mana bu joyda open in terminal degan mana tugmoq chiqib qolgan windows o'n birda bu windows o'nda bu narsa yo'q hop endi open in terminal qiladigan bo'lsam aynan shu faylni ochib beradi shu papkani ichida endi bu popkani qanday qilib bu, bu yerga kirish mumkin deyishlaring mumkin mana shu pezga kelib turib uni o'chirib tashlab cmd deb yozsalaring ham aynan mana shu ana shu pz orqali smdni ochib beradi yoki bo'lmasa shu yo'lni ko'chirasiz endi bu yo'lni ko'chirsam hozir men bo'lmaydi qaytadan ishga tushiraman qaranglar pezda cmd turibdi bu yopib qaytadan kirishim kerak bo'ladi mana endi o'zini yo'li chiqdi o'chirib hmm, tashlaymiz shu o'zini yo'lini ko'chirib olaman cmd yoki bo'lmasa powershell deyman farqi yo'q powershell deb yozdim mana endi bu power shellga cd deymanda o'sha ko'chirib olgan pei tashlayman mana menga shu ko'chirib olgan pemni ichiga kirib berdi ho'p endi keyingi qiladigan ishimiz birinchi o'rinda o'sha python sizlarda o'rnatilgan bo'lishi kerak python o'rnatilgan yoki o'rnatilmaganligini bilish uchun semdni ochamiz cmd hmm. ni ochamiz cmd ni ochganimizdan keyin python deymiz python version deymiz ya'ni payton versiyasini ko'ramiz mana menda python o'rnatilgan bu ishlayapti endi pip deb yozamiz pip ham o'rnatilganmi buni bilishimiz kerak pip ham o'rnatilgan ekan mana bizda pip versiyasini va o'sha pipga tegishli testni chiqarib berdi endi pip ham o'rnatilgan bo'lsa biz pip orqali biz o'sha şö... pip venvi degan muhit hosil qilib beradigan bitta pakacni o'rnatib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun shunchaki pip nv uzr pip install pip venv deb yozamiz ya'ni o'shu env enterni bosamiz sizlarda narsa yuklab olish jarayoni boshlanadi menda bu narsa yuklab olib bo'lingan shuning uchun allaqachon o'sha o'rnatilgan degan so'z chiqadi mana ya'ni talab allaqachon o'sha qondirilgan degan chiqyapti sizlarda bu narsa chiqmaydi sizlarda o'sha qanaqadir fayllarni internetdan yuklaydi hozir qanaqa jarayon bo'lishini ham ko'rsataman hop yuklab olib bo'lganman demak buni x qildim bu yerga qaytdim menda hozir powershell ochiq turibdi hmm. endi muhit hosil qilamiz muhit hosil qilish uchun pip env deymiz pip env desangiz o'zi ppnv ni o'rnatgan o'rnatganingizdan keyin ppnv deb yozib ko'rasiz xohlagan joyingizga mana shunday narsa chiqishi kerak sizda ham o'rnatilgandan keyin agar chiqmaydigan bo'lsa demak sizda o'rnatilmagan yoki qanaqadir xatolik bor ppnv deb yozdim bu hozir sizlarga ko'rsatish uchun yozgan edim endi qaytadan yozaman ppnv install jango deyman biz chunki kodimizni jango deb yozamiz va enter tugmasini bosadigan bo'lsam mana menga birinchi mana virtual muhit hosil qilyapti virtual muhit mana hosil qilindi i e keyingi qiladigan ishi mana jangoni o'rnatishni boshladi mana ko'ryapsizlarmi create a pip file for this project ya'ni bitta proyekt uchun bitta alohida muhit hosil qilib o'sha muhitda o'ziga kerakli bo'lgan o'sha pip faylni hosil qilib pip faylni ichida biza o'sha qanaqa paggachlar o'rnatganimiz bo'ladi hozir ularni ham ko'rsatib beraman endi mana bu papkani qaytadan ochadigan bo'lsak mana ikkita papka hosil bo'lib qolgan pip uh, fayl va pip log fayl endi cod qilib visual studio kodni ochib olaman mana ko'rishlaring mumkin menda bitta fayl turibdi sal bosib ozgina menimcha mana shu shunisi yaxshi yaqinlashtirib oldim mana ikkita fayl endi pip faylni ichiga kiramiz ko'ryapsizlar pip faylni ichida Python versiyasi ya'ni qaysi versiyada foydalanganligi va Django ni e, versiyasi e, bu yulduzcha qo'yilgani xohlagan turdagi teyilgan endi pip lock faylini ichiga kiradigan bo'lsak bizda aniqroq ma'lumot bor paython versiyasi mana и qaysi qaysindan yuqorilar uchun mana o'zi avtomatik holatda yozib chiqilgan mana jangoda ham bu yerda ko'rishlaring mumkin mana versiyasi to'rtu birinchi versiyasi mana bu bizga ishlashimizga ancha osonlik qilib beradi biza hozir muhitimiz hosil bo'ldi endi biz bu muhitni ichiga kirishimiz kerak bu muhitni ichiga kirish uchun mana aytyaptiki to activate this virtual run shell ya'ni mana shu p shell degan komandani yozadigan bo'lsak bizni proyektimizni virtual muhiti aktiv bo'ladi pnv shell mana uh, men uh, launch, uh, in virtual environment ya'ni vertual muhit ichiga kirildi endi biz buni ichiga kirganda qanday bilishimiz mumkin deyishlaring mumkin which degan buyruq bor to'g'ri endi which degan buyruq hozircha bu yerda ishlamaydigan chunki bu gidni buyrug'i men mana bu oynani yopaman close qilaman bo'ldi bu yerda qiladigan ishim qolmadi qiladigan ishim qolmadi sizlarda avto gid o'rnatilgan bo'lishi kerak men uh, shu yerda gitni ochaman mana git bash mana bu yerga ham pip envi shell deb yozaman pip n shell deb yozsam mana o'sha şey virtual muhit ishga tushirildi deyapti endi which python deyman which python deydigan bo'lsam mana e ko'ryapsizlar meni e paytonimni yo'lini chiqarib berdi ya'ni mana shu e uszerni ichida virtual nvi ichida personal blokka tegishli bo'lgan mana e bitta python paytim muhiti demak bu to'g'ri ishlayapti endi exit qilaman bu yerdan ham chiqib ketaman va visual studioga qaytib kiraman visual studioga qaytib kirib men terminal ochib olishim kerak mana new terminal qilib bitta terminal ochib oldim endi men mana shu terminalim orqali hozirgi virtual muhitimni ichiga kirishim kerak buning uchun shell deymiz bu yerda yerniham virtual muhitni mana ichiga kirdik ko'ryapsizlar virtual muhit ichiga kirilgandan keyin shu muhitimizni nomi chiqib qoldi endi hozir men buni x qilib mana bu yerga kelib qaytadan kod qilib ochadigan bo'lsam virtual muhitim uji chiqib ketgan bo'ladi endi shuni doimiy virtual muhit bilan ochish uchun men buni tanlab qo'yishim kerak bo'ladi ya'ni o'sha paytonni endi biz hozir olmaymiz, chunki mana bu joyda Python degan so'z chiqib turishi kerak bitta Python fayl hosil qilib turib tanlasak bo'laveradi kelinglar bitta Django proyekt hosil qilib olamizda keyin tanlaymiz endi Django bitta proyekt hosil qilib olamiz buning uchun shu joyda shell deymiz ya'ni muhitni ichiga kirib olamiz mana muhitni ichiga kirildi endi bizda uh, pip list degan buyruqni beramiz pip list pip list degan buyruq bizga mana shu muhitimizni ichida o'rnatilgan pakalarni chiqaradi mana Django pip setup tools va boshqa nimalar pakaclar endi Django o'rnatilgan biz Django da bitta proyekt hosil qolamiz buning uchun jangou admin start project deymiz i start projectdan keyin biz o'sha proyektimizga tegishli bo'lgan nomni berishimiz kerak bu yerga hozir misol uchun blog personal deb nom bersam ham bo'laveradi proyektimni nomiga shuni bosadigan bo'lsam blok personal deb enterni bosadigan bo'lsam men uyetda blok personal deb mana papka ochib beradi va buni ichida yana qo'shimcha bitta blok personal degan asosiy fayllarni ochib turib va o'sha asosiy fayllarni shuni ichiga joylab beradi endi men bunday qilmaydi chunki men hozir mana bu personal blokni ochsam mana ko'ryapsizlar ichida yana bitta papka hosil bo'ldi ichiga kirsam yana bitta papka bor shuni biruvlar mana bu joyda hosil qiladi ho'p buning uchun mana bu personal blok deganimni zale qilib tashlayman menga kerak emas mana o'chirib tashladim va mana shu buyruqni qaytadan ishga tushiraman jango admin start project start project и pe, blok personal demayman config yoki okay, core deb yozaman ya'ni asosiy fayllar turadigan bitta papka ke bo'ladi keling yaxshi confik deylik shuni confic dedim va nuqta qo'ydim enterni bosadigan bo'lsam confik faylini ochadida va mana shu joyga ochib beradi ya'ni bitta alohida papka ochmaydida aynan mana shu mana bu personal block degan papkani ichiga ochib beradi endi mana ikkita bitta fayl va bitta papka ochdi menage payi ichida de. asosiy buyruqlarni ishga tushiradigan papka bu E papka e, de fayl confik papkasini ichida angoni asosiy o'sha nastroykalar turadi ya'ni settinglari urllar va shunga o'xshash boshqa narsalar turadi endi ko'ryapsizlar bizda xatolik beryapti mana jango aytyaptiki o'sha jango topilmadi ya'ni import qilib bo'lmayapti deyapti buning uchun biz muhitimizni tanlab qo'yishimiz kerak muhitimizni tanlasak shu yo'qoladi mana endi ko'ryapsizlar bitta payton faylni ochganimizda mana mana bu joyda payton versiyasi chiqib qoldi uni ustiga bossam paythonga tegishli bo'lgan boshqa muhitlarni chiqarib beradi mana menda bitta personal blok deganim va bitta alimo fot degan nima bor muhit bor bu men hozir bot yozayotgandim shuning uchun edi endi biz o'zimizga tegishli bo'lgan muhitni tanlab qo'yamiz mana bosasiz shunchaki mana shu ustiga bitta bosadigan bo'lsangiz mana o'zi avtomatik holatda aynan shu proyektimizga tegishli bo'lgan muhitni tanlab qo'ydi endi har doim mana bu terminalni ochganimizda new terminal qilsak biz pipnv qilib aktivlashtiramiz. aktivlashtirishimiz shart emas avtomatik holatda o'zi doim aktivlashtirib beradi mana aktivlashtirib berdi va qo'shimcha nomlarini olib tashlab bizga o'zi o'sha chiroyli holatda qaysi proektikligini ham yozib beradi pipnv qilganimizda qo'shimcha narsalar yozilib qolinayotgan edi agar sizlarda mana bu Python nimasi ishlamayotgan bo'lsa misol uchun mana bu narsalar yo'q bo'lsa bilingki sizda python extensioni o'rnatilmagan buning uchun bu yerga kirib ya'ni extensions degan bo'limga o'tib python deb yozishingiz kerak bo'ladi python deb yozsangiz mana birinchida chiqadi shuni install mana mana bunaqa install degan tugmasi bo'ladi shuni bosadigan bo'lsangiz sizga paytonni e, ves kodga o'rnatib beradi ho'p endi keyingi qiladigan ishimiz jangoda muhitni sozlab oldik va jangovni o'sha muhitimizga o'rnatib bitta yangi proyekt ham ochib oldik ho'p buguncha o'tmoqchi bo'lganim shulardan iborat edi keyingi video darsliklarimda o'sha o'zi jango haqida jangoni ichlariga kirib proyektimizni ham ko'tarishni boshlaymiz ho'p keyingi video darsliklarni kuzatib boring kuzatib borish uchun albatta kanalimga obuna bo'ling keyingi video darsliklarda ko'rishguncha xayr